Hozir texnika shunchalik kuchayib ketdi, xolodilniklarni ham bemalol telefon orqali boshqarsangiz bo'ladi. Ya'ni eng zo'r joyi 12, 24, 220 voltda ham ishlatsangiz bo'ladi. Kunlar ancha isib ketdi, piknikka yo baliq ovga chiqqaningizda narsalarni saqlab qolish qiyin bo'ladi. Shuning uchun sotuvga mana bunaqa termobokslardan olib kelganmiz. Buni ikki xil varianti bo'ladi. Bu arzonchiroq variant, buni sal qimmatroq variant. Farqi bunisi yupqaroq bo'ladi. Taxminan 1 sm dan sal oshiqroq qalinligi. 3 xil razmeri bo'ladi. 3,5 litrdan 20 litrgacha. 2 sm dan qalin, salkam 3 sm bo'ladi. Razmeri bo'lsa 13 litr bilan 33 litrliklari sotuvda bor. Bulardan tashqari mana bunaqa Alpicol brendiga tegishli xolodilniklarimiz ham sotuvda bor. Buni bemalol mashinangizga ulab qo'yib ishlatsangiz bo'ladi. 12, 24, 220 voltda ham ishlayveradi. Buni razmerlari bor. Videoni boshida ko'rsatgan modelimizga endi yetib keldik. Buni sig'imi 50 litr bo'ladi. Bemalol telefondan boshqarsangiz bo'ladi. Minus 20 gradusdan plus 20 gradusgacha ishlayveradi. Tabiat qo'yniga chiqqanda bemalol mashinangizga ulab ishlatsangiz ham bo'ladi. Ikkita otsekli bo'ladi. Ichida o'zining maxsus taxtagachlari ham bor. Ko'tarib yurishingizga ikkita o'zining ruchkasi bor. Bunaqa ruchkadan ikki tomonda bo'ladi. Shunga o'xshagan narsalardan bittasini olsangiz, baliq ovi yo piknikka chiqqaningizda narsalaringizni achib qolishini o'ylamasangiz ham. Bular haqida yana ham to'liq ma'lumot kerak bo'lsa, video tagida nomerga aloqaga chiqsanglar, to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Bu videoni xohlagan odamingizga jo'natib, podpiska bosib qo'yish esingizdan chiqmasin.